Rahmanir-Rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Qadrli bizni kuzatib borayotgan o'quvchilar. Assalomu alaykum yana bir bora. Xo'p, bugun Xudo xolisa sizlar bilan birgalikda birinchi bo'limdan davom ettiramiz darslarimizni va bugungi birinchi davom etadigan bo'limimizning mavzusi Qisosun najihin. Muvaffaqiyatga erishgan insonlarning hikoyalari, qissalari haqida bo'lib o'tadi. Demak, birinchi navbatda mana shu bo'limimizga taalluqli bo'lgan lug'atlarni o'rganib chiqamiz. Birinchisi qani ketdik inshaalloh. Isrorun nima degani? Qat'iyat, bardavomlilik, o'jarlik, bitta narsaga mahkam turib olish. At-tabarru'u ehson, hadiya berish, xayr-ehson qilish degan ma'noda. Masalan, o'sha arab diyorlarida ehson qutilariga sunduq va tabarruat deydi, ya'ni ehsonlar qutisi degan ma'noda masalan yozib qo'yishadi. Mustasmirun sarmoyador, investor, mablag' kirituvchi kishiga nisbatan, investorlarga nisbatan demak mustasmir deb aytamiz. Iqnaun keyingisi ishontirish, ko'ndirish, dalil bilan isbotlab berish. As-sura'u nima degani? To'qnashuv, kurash, nizo degan ma'noni anglatadi. Bashara yubashiru bashir mubasharatan. Bu nima degani? Bashara degani bevosita boshladi, ishga kirishdi, bajardi degan ma'noda keladi. Tujassidu nima degani? Bu gavdalantiradi, jonlantiradi, ro'yobga chiqaradi degan ma'nolarni anglatadi. Uttorrochi bu yerda iltorro deb yozib qo'ygan. O'zi bu yerda iltorro emas, uttorro bo'ladi. Bu fe'l aslida darslarimizda ham ko'p aytib o'tamiz. Bu fe'llar majhul o'qiladida va ma'no berayotgan paytda o'zbekchaga tarjima qilayotgan paytimizda majhul emas, ma'lum siyg'ada aytamiz. Ya'ni majbur bo'ldi. Majbur bo'lindi emas, balki u majbur bo'ldi deb aytamiz. Chunki bitta inson majbur bo'lindi desa, demak uni kimdir majbur qilgan bo'ladi. Demak u shu narsaga majbur bo'ldi degan ma'no chiqadi. Xo'p. Ya'ni majbur bo'lmoq, ilojsiz bo'lmoq, majburan qilindi degan ma'noda keladi. Xo'p, keyingisi kifahun. Kifahun degani kurash, mashaqqatli mehnat, sa'y-harakat, bir narsaga qattiq kirishish degan ma'noda keladi. Mulhimun ilhom beruvchi, ruhlantiruvchi, turtki bo'luvchi ma'nosini anglatadi. Keyingisi himlun. Himlun degani yuk, og'irlik, umuman olganda mas'uliyat degan ma'noni ham anglatadi. Keyingisi yata'ammadu. Ta'ammada fe'lini bu muzori siyg'asi. Yata'ammadu degani ataylab qiladi, qasddan qiladi, bilib turib bajaradi degan ma'noda keladi. Tavaiyatun nima degani? Tavaiyatun degani o'z xohishi bilan bir ishni bajarmoq, ya'ni volontyorskiy itoat bilan o'zidan o'zi, ya'ni o'z rozichilik bilan qilish, bajarishga nisbatan tavaiyatun deydi deb arablar aytadi. Tumuhun. Tumuh degani orzu intilish, katta maqsadlar, qattiq intilish degan ma'nosida keladi. Masalan, bizda orzu qiladigan narsalaringizga amal deb qo'yadi. Bu amaldan ko'ra kuchliroq bo'ladi. Ya'ni qanaqa ma'noda? Bu kamroq keladi. Tumuhun. Hozirgi kunda zamonaviy arab tilida ko'proq ishlatiladi. Orzu, niyatlar, maqsadlar degan ma'noda. Keyingisi azaun. Azaun tasalli, ta'ziya, yupanch, dalda bo'lish degan ma'nolarda keladi. Ta'ziya deb aytiladi-yu, to'g'rimi? Biz arab, ya'ni o'zbeklarda bor. Bir inson vafot etib qolsa, o'sha insonni ahliga borib ta'ziya bildiriladi va bu yerdagi azaun so'zi ana shu kalimaga dalolat qiladi. Xo'p, yataraddadu. Yataraddadu degani ikkilanadi, shubhalanadi, taraddudga tushadi, tortinadi degan ma'nolarda keladi. Xo'p, endi esa tarokiblarga o'tamiz. Iboralarga. Xo'p. Tabadulul umalati. Tabadulul umlat degani valyutalarni, ya'ni pullarni almashinuviga nisbatan tabadulul umlat deyiladi. Keyingisi bi mahdi irodati. O'z ixtiyorim bilan, mening irodam o'z ixtiyorim bilan degani. Biroq hech qanaqangi bir majbur qilmagan,
degan ma'noni chuqurrog'i bu. Xo'p, al-xoltatu sirriya maxfiy aralashma, sirli formula. Masalan, KFC yangi chiqqan paytda uni o'ziga yarasha nimasi bo'lgan, maxfiy aralashmasi, maxfiy bir formulasi bo'lgan. O'shanga nisbatan nima deymiz? Al-xoltatu sirriya deb aytamiz. Avqofun xoyriyatun. Bu xayriya fondlari, sadaqa tashkilotlariga nisbatan aytiladi. Yatazammaru min, norozi bo'ladi, shikoyat qiladi, noliyveradi degan ma'noda. Bir inson hayotidan ko'p noliyversa, yatazammaru min bilan keladi. Iktasaba xibratan, tajriba orttirdi, bir tajribaga ega bo'ldi, tajribani kasb qilib topdi ma'nosini anglatadi. Xottul faqri, qashshoqlik chizig'i, ya'ni kambag'allikni chizig'i degan ma'noni anglatadi. Silaun istihlakiyatun. Bu silaun so'zi silatunni ko'pligi, silatun tovar degani. Istihlakiya desa iste'mol tovarlari, masalan kunlik tovarlarga nisbatan ham qo'llasak bo'ladi. Va bu yerda qo'shimcha qo'shimcha tarzda aytishimiz mumkinki, ko'ngilli yordamchiga nisbatan mutatavvian deyiladi va xayriy ehson mablag'lari desa tabarruatun deyiladi, yuqorida aytib o'tganimizdek. Va uchinchisi homiylik, g'amxo'rlik, parvarishga esa riayatun deb aytiladi zamonaviy arab tilida. Xo'p, endi mana lug'atlarni, tarokiblarni tarjima qilib bo'ldik. Endi matnga o'tamiz. Bugungi o'qiydigan matnimiz minas sifri ilal qimmati, noldan eng yuksak cho'qqigacha deb nomlanadi. Bu yerda doktor Sulaymon Rojihiyni hayoti haqida gap boradi. Noldan toki eng Saudiya Arabistonidagi boylardan biriga aylangungacha bo'lgan hayoti. Demak, bu inson muvaffaqiyatli insonlardan biri hisoblanadi va hozirgacha bu inson vaqf xayriya qilib ketgan ehson vaqflari hammasi hozirgacha kerak bo'lsa Saudiya Arabistoni davlatlarida joriy bo'lib turgan. Demak, boshladik. Bismillah. قصة نجاح رجل الأعمال السعودي سليمان الراجحي تختلف عن كل القصص الملهمة التي سمعنا عنها لأنها تجسد حكاية رجل فقير بدأ من الصفر وعاد إليه طوعية. Saudiyalik biznesmen Sulaymon Rojihiyni muvaffaqiyat hikoyasi, qissasi biz eshitgan qiziqarli qissalarni hammasidan farq qiladi. Chunki bu qissa, hikoya noldan boshlagan kambag'al kishining hikoyasini va kambag'allikka o'z ixtiyori bilan qaytgan kishining hikoyasini akslantirib, gavdalantirib beradi. Qachon qaytdi, qachon kambag'allikka qaytdi degan savolga bu yerda javob kelgan. Kurashlar va bir qancha to'siqlardan 80 yilini o'tkazgandan keyin, 80 yildan keyin demak yana nolga qaytgan ekan. Haythu tabarra'a bi sarwatihi al-muqaddarati bi 7 milliardi dollarin, thuluthaha lil a'mal al-khayriyya wa thuluthun li abnaihi liya'uda faqiran mithlama bada'a qailan وصلت لمرحلة الصفر مرتين في حياتي إلا أن وصولي هذه المرة كان بمحض إرادتي. Chunki nimaga kambag'allikka qaytdi, qanday ko'rinishda desa, chunki Sulaymon Rojihiy biznesmen 7 milliard dollarga baholangan boyligini xayr ehson qilib yubordi. 3dan 2 qismini, ya'ni 66%ni xayrli ishlarga va 3dan 1-ni 33%ni esa farzandlariga, avlodlariga ehson qilib yubordi. Liyauda nimaga, qanday boshlagan bo'lsa o'shanday kambag'al bo'lib qaytishi uchun desak bo'lardi, lekin bu yerdagi lomning ma'nosi unday ma'noda emas. Lom bu yerda taqibiyya, ya'ni
taqibiya ma'nosida kelgan bir ish harakati bo'lgandan so'ng o'sha ish harakati bo'ldi. Xuddiki bu yerda lini ma'nosi summani ma'nosiga o'tib qolgan. Shundan so'ng esa u qanday boshlagan bo'lsa, kambag'al holatiga qaytib qoladi hikoya ichida. Qola qoilan bir gal aytgan edi. 0 darajasiga, 0lik darajasiga hayotimda 2 marotaba erishdim, yetdim. Lekin bu safarga 0 ga erishishim o'zimni sof irodam bilan bo'lgan edi. في سن 12 بدأ سليمان الراجحي جمع البلح لأصحاب مزارع النخيل الذين كانوا يدفعون له 6 ريالات شهريا لقاء ما يقوم به من عمل، ثم انتقل للعمل بوظائف مختلفة، فعمل كناسا وحمالا وحارسا وطباخا، ولم يكن يتردد في القيام بأي عمل مهما كان بسيطا. طيب. الأمر الذي أكسبه خبرة واحتكاكا مع الناس. 12 yoshida Sulaymon Rojahiy xurmo ekinzorlari egalariga xurmolarni to'plashni boshladi. Ya'ni xurmo ekinlarini, ya'ni xurmolarini to'plash ishini boshladi. Ular unga bajaradigan ma yaqumu bihi min amalin desa, mana bu minni olib tashlaymizda amal so'zini mana bu ma'no o'rniga qo'yamiz. Doim buni eslab qolishimiz kerak. Ma agar min bilan kelsa, mana shu amalni ma'no o'rniga qo'yamizda, bundan keyingi fe'lni tarjima qilib orqaga qaytib tarjima qilamiz. Endi birdaniga tarjima qilsak. U bajaradigan ish evaziga oylik 6 riyal beradigan to'laydigan xurmozor egalariga xurmolarni yangi pishganlarini uzib to'plab berishni boshlagan edi. So'ngra turli kasblarga, turli vazifalarda ishlash uchun ko'chib o'tdi. So'ngra shupuruvchi bo'lib ishladi, hammol, yuk tashuvchi bo'lib ishladi, qo'riqchi bo'lib ishladi va oshpaz bo'lib ishladi. Valam yakun yataraddad fil qiyam bi ayyi amalin mahma kana basitan. Biror bir ishni qanchalik sodda bo'lmasin, biror bir ishni bajarishda hech ham o'ylanib o'tirmas edi. Lam yakun yataraddadu, taraddudlanmas edi. Bu ish esa hazal amru huwa allazi aksabahu khibratan bo'ladi bu yerda taqdiri. Bu ish esa unga insonlar bilan birgalikda moslashib ketish va tajribani kasb qilib bergan edi. Kasb qilib bergan ishdir degani. Shuningdek, kama amila fil bina'i واكتسب خبرة جيدة بالسوق وأساليب التعامل مع فئات المجتمع المختلفة. Shuningdek, quruvchilikda ham ishladi va bozor va jamiyatning turli xil toifalari bilan birgalikda muomala qilish uslublarini yaxshigina tajribasini kasb qilib topdi. Yaqulu Rojahiy lam akun uftiru kuntu hammalan li agradin nas wa antaziru ath-thawb al-wahida hatta yajiffa li albasahu. Rojahiy aytadi, men ertalab nonushta qilmas edim. Men insonlarni tovarlarini, ya'ni insonlarni mahsulotlarini, insonlarni yuklariga hammol, yuk tashib beruvchi bo'lgan edim va men birgina kiyimimni kutib turardim toki u qurigunigacha. Men chunki uni kiyib olishim kerak bo'lar edi. حينما بلغ عامه 15 كان يدخر القرش على القرش على حد قوله حتى تمكن من إنشاء دكان بسيط خاص به يبيع فيه بعض السلع الاستهلاكية كالشاي والسكر. 15 yoshiga yetgan chog'ida u tiyiniga qo'yib saqlar edi. U
so'zlariga binoan. Ala haddi qavlihi degani bu yerda uni so'zlariga binoan. Tiyinigacha saqlab borardi. Toki o'ziga tegishli soddagina kichkinaroq bir do'konni barpo etishga qodir bo'lgungacha. Unda kunlik tovarlarni, mahsulotlarni ayrimlarini choy va shakar va boshqa mahsulotlar kabilarni sotar edi. تمكن من خلال عمله في البقالة من جمع 1500 ريال 1500 ريال، وهي ثروة كبيرة في ذلك الوقت. حقق بها رغبة والديه في الزواج، وتزوج بعد ذلك مرات أخرى. يقول الراجحي: وفقت بالزواج من 4 نساء ساعدنني في حملي الكبير. Demek mayda chuyda ishlarni, ya'ni mayda chuyda narsalarni, kundalik tovarlarni sotishdagi ishi orqali 1500 riyalni to'plashga qodir bo'ldi. Tamakkana min bilan kelsa ga qodir bo'ldi deb aytamiz. Va bu esa o'sha vaqtlarda juda katta boylik bo'lgan va o'sha paytlarda katta boylikdir. Bu orqali ota-onasini uni uylantirishdagi rag'batlarini, xohishlarini amalga oshirdi va ana shundan so'ng esa yana bir necha marotaba uylandi. Rojihiy aytadi: men 4 ta ayolga uylanishga muvaffaq bo'ldim va ular menga katta yukimni, meni katta vazifamda ular menga yordam berishdi. بعد سنوات قرر سليمان الراجحي العمل مع شقيقه الأكبر صالح في مؤسسة صرف العملات، فكان يغير العملة في الشوارع مكة للحجاج. وفي عام 1970 قام سليمان بافتتاح شركة خاصة به لتبادل العملات. Bir necha yillardan so'ng Sulaymon Rojihiy o'zini katta tug'ishgan akasi Solih bilan valyutalarni ayirboshlash muassasasida ishlashga qaror qildi. Shu zaylda Sulaymon Rojihiy Makka ko'chalarida hojilar uchun valyutani aylantirib, almashtirib, o'zgartirib berar edi. 1970-yilda Sulaymon o'ziga tegishli korporatsiyani ochishga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni korporatsiyani ochdi. Valyutalar almashinadigan korporatsiyani ochishga demak muvaffaq bo'ldi. بعد أن انفصل عن أخيه وبدأت أعماله تنجح وتتوسع وحقق نجاحا باهرا. وفي عام 1987 أسس سليمان الراجحي مصرف الراجحي، وتعددت فروعه لتصل إلى 500 فرع، إلى جانب عدد كبير من الفروع المنتشرة في العالم. 1970-yildagi bu voqea akasidan to'la ajragandan so'ng bo'lgan edi. Uni ishlari muvaffaqiyat qozonar va kengayib borar edi va kattagina muvaffaqiyatni amalga oshirdi. 1987-yilda Sulaymon Rojihiy bankiga asos soldi va bankining furu'lari shahobchalari juda ham ko'p bo'ldi. 500 ta shahobchaga yetadigan bo'lib. Bundan tashqari dunyo bo'ylab tarqalgan shahobchalardan ko'plab adadlari ham bor. حافظ ثالث أغنى رجل في العالم العربي وقتها على تواضعه وحبه للعمل، فكان يتابع رغم كبر سنه أعماله بشغف، ويتمنى لو أن الأسبوع 9 أيام ليقضيها في العمل. Arab olamidagi boy kishilarning uchinchisi
boy kishilarning ichidagi eng 3-darajada turadigan boyi Sulaymon Rojihiy o'z davrida tavozeligiga va ishga bo'lgan sevgisiga rioya qildi. Ya'ni tavozeli bo'lishga va ishni yaxshi ko'rishga doim bardavom bo'ldi. Shuning uchun u yoshi katta bo'lishiga qaramasdan o'z ishlarini bor muhabbat bilan davom ettirar edi va u orzu qilib aytardi, qaniydi hafta 9 kun bo'lib qolsa, uni hammasini ishda o'tkazish uchun der edi, orzu qilardi. كما كان يتعمد لبس ثوب أبيض أكثر من 30 عاما لكي يذكر نفسه دائما بأنه كان فقيرا. Shuningdek, u oq kiyimni kiyishni 30 yildan ortiq qasd qilar edi. Ya'ni 30 yildan ortiq mobaynida oq kiyimni kiyishga ataylabdan ya'ni qasd qilardi. Mana shuni kiyishga xohish qilardi. Nega? O'ziga doimo oldinlari kambag'al bo'lgan ekanligini eslatish uchun. توفي الراجحي الذي اشتهر بحبه للأعمال الخيرية بعدما بلغ 97 عاما بعد أن قام بالتبرع بثلثي ثروته التي بلغت قيمتها 7 مليارات دولار كأوقاف خيرية، ووزع الثلث الباقي على أفراد عائلته، وكتب في وصيته أنه لا يريد أن يقام له عزاء بعد موته، وأن يتم التبرع بكلفة ذلك للجمعيات الخيرية. 97 yoshga yetgandan so'ng xayrli ishlar uchun muhabbati bilan mashhur bo'lgan Rojihiy Sulaymon vafot etdi. Xo'p. Qiymati 7 milliard dollarga yetgan boyligini 3dan 2sini xayr ehson qilgandan so'ng vafot etdi. U xayr ehsoni xayrli, ya'ni vaqf xayriya fondlari kabi mana shunday sifatda ehson qilgan edi va qolgan 3dan 1 qismini oila a'zolariga ehson qilib tarqatdi. Va vasiyatida yozib qoldirdiki, unga vafot etganidan so'ng ta'ziya marosimi o'tkazilmasligini va ana shu narsaga majburiyat jamiyat xayriya jamiyat fondlari uchun topshirishligini xohlamasligini vasiyatida yozib qoldirdi. yoki van yatimma tabarru'u bi kulfati zalika lil jam'iyatil khayriyani boshqacharoq tarjima qilsak ham bo'ladi. Xo'p. Van yatimma tabarru'u, xo'p, mana shu narsani o'zi bu yerda qarab turingda, o'zi bu yerda nima demoqchilar? Bu qilayotgan xayr ehsonim mendan keyin ta'ziyamga bajariladigan marosimga ketadigan pullar uni o'rniga vaqf xayriya jamoat fondlariga topshirilsin deyotgan bo'lish kerak bu yerda. Yoki ikkinchi ma'noga ko'ra, agar ta'ziya o'tkaziladigan bo'lsa, o'sha narsa vaqf xayriya fondlarini bo'yniga tushib qolmasin degan ma'no bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana bu yerda aytilishi bo'yicha vasiyatda yozib qoldirgan ekan. Vafotdan so'ng ta'ziya marosimi o'tkazilishni xohlamar edi. Va atf qiladigan bo'lsak, bu yerga xo'p, jamiyat xayriya jamiyatlari xayriya jamiyat fondlariga ana shu narsani topshirishlik bilan ehson qilinishligi, kulfatun degani kulfatun taklif degan ma'noda topshirishligi, o'sha narsa ularning zimmasiga yuklatilishligi bilan ehson bo'linishligini xohlamas edi. Oxiri qanaqadir g'alati bo'lib qolgan. Bu yerda qaysidir bitta joyini to'g'irlash kerak. Xo'p.
darsimiz mana shu joygacha ekan. Xudo xolasa men yana bir qator mana shu oxirgi joyda nima deyayotganligini yana bir qator sizlarga inshaalloh izohlarda yozib qoldiraman. Bu yerni sal chuqurroq o'rganib chiqish kerak ekan. Chunki boshqa tarjima nimalarda ham, ya'ni boshqa tarjima ilovalarida ham buni noto'g'ri tarjima qilib beryapti. Chunki mana shu joyda ozgina xato bo'lib qolgan bo'lishi mumkin yoki biz bilmayotgan bo'lishimiz ham mumkin albatta. Xo'p, mana shu joygacha ko'rganinglar uchun rahmat kattakon. Endi ikkinchi matnni tarjima qilishga o'tamiz keyingi videoda inshaalloh.